Niagara sharsharasini ko'rishga tayyormisizlar? Bir, ikki, uch. Hop! O, mana buni qaranglar, mo'jizani qaranglar. Muncha chiroyli. Kattaligini qaranglar buni. Allohning mo'jizasi. Niyat qilganlar bitta like bosib, kommentariy yozib qoldiringlar. Tez orada sizlar ham xuddi shu joyda o'zinglar ko'zinglar bilan tomosha qilasizlar. Niyat qildik, Allohim yetkazdi. Yaxshi niyat. Mana atrofga bitta ko'ringlar o'zinglar. Bu yoqda ham yana bittasi bor ekan. Bu yoqqa ham xudo xohlasa o'tamiz. Turistlar juda ham ko'p. Mana bu yoqqa tushmoqchi bo'ldik, lekin qish bo'lgani uchun лодка lar yurmayotgan ekan. Xudo xohlasa jahon chempionati kelganda shu yonrog'iga borib sizlarga video qilib beraman yana. Xo'sh, juda ham toza. Mana atrofni qaranglar, chiroyliligini, parlanishini qaranglar. Tepadan oddiy suvga o'xshab oqib kelyapti. Mana tepadan ko'rasizlar, lekin bu yoqqa kelganda уже mo'jiza. Ovozini o'zini qaranglar, ovozini. Bitta like bosib qo'yasizlar.